Suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira yaxshilikka erisha olmaysizlar. Nimaiki ehson qilsangiz, albatta Alloh uni biluvchidir. Oli Imron surasi 92-oyat. Men Mamat Aripova Mahliyo. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan keldik. Farzandim Erkinjonov Ozodbek 2013-yil tug'ilgan. 2014-yil shu qon kasalligiga chalingan. Mana 9 yildan buyon davolanib kelyapmiz. Oilaviy sharoitimiz ham o'ta darajada og'ir. Dori-darmoniga yetkaza olmayapmiz. Hozirgi kunda trombosit umuman chiqmayapti. Bizga doktorimiz Elbomix dori yozib bergan. Farzandimda Elbomix dorisini olib bergani imkoniyatimiz yetmayapti. Sharoitimiz yo'q. Iltimos farzandimda shu dorisiga yordam beringlar. Bir donasi 3,900,000 24,000,000 bo'lyapti. Farzandimda sog'ayib ketib, bir umr bag'rimizda yashashiga yordam beringlar. Trombostimiz umuman qolmabdi. Nol. Davolatgan ham umuman mablag'imiz yo'q hozirgi kunda. O'zim ham og'ir mehnatga yaramayman. Jarohat olganman. Iltimos, sahat beshi insonlar farzandimni davolatishimga, sog'ayib ketishiga yordam beringlar. Juda ham yordamlaringizga muhtojmiz. Qayerga murojaat qilishni bilmayman. Ona uchun farzandini bemorligini ko'rish juda ham og'ir ekan. Farzandimni ona men ham tuzalib ketamanmi? Men ham yashayishim yashagim kelyapti degan so'zlarini aytish juda ham qiyin. Bolani yuziga termilish juda ham qiyin aka. Iltimos yordam beringlar. Qo'llaringdan kelgancha.